mana bu yerda bizga epoksid halqasini kislota katalizatorligida ochilish reaksiyasi keltirilgan avvalambor men epoksid halqasida joylashgan uglerodlarni tasniflab olmoqchiman mana bu ikkita uglerodni bu uglerodga e'tibor qaratadigan bo'lsak uglerodimiz bitta uglerodga va ikkita uglerodga bog'langan shuning uchun men uni ikkilamchi deyishim mumkin yoki bo'lmasa radikal o'rnida vodorod turadigan bo'lsa uni men birlamchi deyishim mumkin demak bu uglerod birlamchi yoki ikkilamchi bo'lishi mumkin ekan mana bu uglerodga e'tibor qaratamiz bu uglerodimiz demak bitta ikkita uchta uglerodga bog'langan demak u uchlamchi uglerod bo'lmoqda endi biz mana shunday epoksidga kuchsiz nukleofilni qo'shamiz demak kuchsiz aynan kuchsiz nukleofil bo'lishi kerak va bu jarayon kislotda katalizatorligida ketyapti ya'ni H+ plyus donori katalizatorligida natijada esa ko'rib turibsiz mana bu birlamchi yoki ikkilamchi bo'lgan uglerodimizga bizda gidroksid guruh birikmoqda ya'ni mana bu epoksiddan hosil bo'lgan gidroksid birikib turibdi bundan tashqari kuchsiz nukleofilimiz tarkibidagi nukleofil mana bu yerda uchlamchi uglerodda joylashmoqda nima uchun deganda de, bu reaksiya mexanizmi sn 1 mexanizmiga o'xshash uh bo'ladi va shuning uchun ham biz tasavvur qilishimiz mumkin qisman karbokation hosil bo'lishi bilan bu yerda reaksiya ketadi va qisman karbokation albatta uchlamchi uglerodda hosil bo'lgani yaxshi bu holatni yaxshiroq tushunish uchun kelinglar aniq bir reaksiyani ko'ramiz buning uchun men mana bu yerdan ma'lum bir molekulani chizib olaman demak molekulamiz mana bunday ko'rinishga ega bu yerda kislorod atomi oldinga chiqib turibdi deb olaman epoksid halqasidagi orqada esa bittagina metil guruh joylashgan va bu moddaga men kuchsiz nukleofil bo'lgan etanol molekulasini qo'shaman etanol molekulasi va bu jarayon albatta kislota ishtirokida ketishi kerak H+ deb yozib qo'yaman endi reaksiya mexanizmi yaxshi ko'rinishi uchun men mana bu molekulani boshqacharoq ko'rinishda o'zimizga odatiy bo'lgan ko'rinishda chizmoqchiman mana bunday deb olishim mumkin demak mana bunday kislorod atomi bizda mana bu ikkita uglerodga birikkan demak kislorod atomini mana bunday yozib qo'yaman va bundan tashqari e'tibor bering s hash uch guruh bor bizda s hash uch guruhi esa pastda turibdi deb olamiz mana bu ko'rinishda endi aytib o'tganimdek birinchi bosqichda bizda proton mana bu kislorod bilan reaksiyaga kirishadi chunki kislorod o'zida juft elektronlarni tutadi shuning uchun ham u proton bilan birikishni xohlaydi agarda men mana bu yerga protonni chizadigan bo'lsam ash plyusni mana shu kislorod elektronlari bu protonga hujum qiladi va kislorod bilan vodorod o'rtasida bog' hosil bo'ladi biz uni mana bunday ifodalaymiz demak yana bir bor xuddi shu halqa bizda chizilishi kerak mana bunday ko'rinishda va kislorod bizda epoksid halqasini hosil qilgan edi unda to'rtta elektron bor ediyu ammo endi bu elektronlarning ikkitasi vodorod bilan bog' hosil qilyapti kelinglar belgilab qo'yaman mana bu ikkita elektron vodorod bilan bog'ni hosil qilmoqda bizda yana bitta metil guruh bor pastda joylashgan pastda joylashgan s hh uch ko'rinishida mana bu yerda esa bittadan vodorodlar borligini esdan chiqarmaylik har bir molekula chizilgan edi endi ikkinchi bosqichda biz mana shu moddaga nukleofil hujumini kuzatishimiz mumkin nukleofilni men pastroqdan chizib olaman demak mana bu yerga nukleofilni ya'ni ash o etil guruhni chizaman kislorodning juft elektronlari bor va mana shu juft elektronlar hisobiga bu molekula nukleofillik xossasini namoyon etadi mana bu zarrachaga e'tibor beradigan bo'lsak bu yerda kislorodning elektromanfiligi uglerodning elektr manfiligidan katta va albatta biz bu yerda unutgan narsa musbat formal zaryad musbat formal zaryad kislorodda turishi bu ancha murakkab holat ya'ni mana bu molekula beqaror holatda bo'ladi shuning uchun ham kislorod elektronlarni uglerodlardan tortadi va buning natijasida kislorodda aytishim mumkinki delta minus ko'rinishdagi qutublanish yuzaga keladi va mana bu ikkita uglerodda delta plyus ko'rinishdagi qutublanish yuzaga kelishi kerak delta plus ko'rinishidagi va e'tibor bering bu yerda qaysi uglerodda delta plus ko'rinishidagi qutblanish ya'ni qisman karbokation hosil bo'lgani yaxshi albatta mana bu uchlamchi uglerodda chunki agarda men mana bu yerda uglerodlarni tasniflaydigan bo'lsam bu uglerodimiz bizda uchlamchi uglerod mana bu uglerodimiz esa ikkilamchi uglerod endi bu holatda aynan shu uglerodimiz bizda uchlamchi uglerod va bu yerda qisman bo'lsada karbokation hosil bo'lgani ma'qulroq chunki o'rinbosarlar bu karbokationni barqarorlaydi shuning uchun ham endi biz elektrofil markaz sifatida mana shu uglerodni olamiz va nukleofilimiz hujumi mana shu yerga amalga oshadi demak mana bu ikkita elektronlar hisobiga kislorod bilan uglerod o'rtasida bog' hosil bo'ladi shundan so'ng bizning mahsulotimiz ko'rinishi mana bunday bo'ladi demak mahsulotni chizaman yana bir bor xuddi shu halqadan foydalanaman mana bu halqadan demak bu yerda endi mana bu kislorodimiz bilan uglerod o'rtasidagi bog' uzildi natijada bu kislorod faqatgina mana bu uglerodga bog'langan bo'ladi va bu reaksiya davomida mana bu bog' elektronlari kelinglar boshqa rang bilan belgilayman aynan mana bu bog' elektronlari kislorod atomiga ko'chib o'tadi mana bu kislorod atomiga natijada e'tibor bering kislorod bitta vodorodga bog'langan edi to'g'rimi bitta vodorodga bog'langan edi endi ikki juft elektronga ega bo'ladi chunki bir juftgina elektronga ega edi bundan tashqari shashuch guruh mana bu nukleofil pastdan kelganligi uchun yuqoriga ko'tariladi ya'ni biz yuqorida s 3 guruhni ko'ramiz s 3 guruh mana, mana bu yerda vodorod joylashgan va bu tarafda bizning nukleofilimiz kelib hujum qildi nukleofilimizning etil guruhi va bitta vodorodi bor endi bizda mana bu bog' yashil elektronlar hisobiga hosil bo'ldi va mana bu qizil elektronlar kislorodga o'tdi bundan tashqari bizning kislorodimizda endi faqat bir juft elektronlar qoldi va u musbat formal zaryadga ega reaksiyaning oxirgi bosqichida biz kislota asosli reaksiyani ko'ramiz ya'ni bu yerdagi protonni molekuladan chiqarib yuborishimiz kerak bunga esa bizda mana bu etanol molekulasining ikkinchisi kerak bo'ladi demak ikkinchi etanol molekulasi bu safar asos sifatida reaksiyaga kirishadi o'zining elektronlari bilan asos sifatida va mana bu protonga bog'lanadi buning natijasida bu elektronlar kislorodga o'tadi va bizda hech qanday musbat formal zaryad qolmaydi endi biz shu molekulani chizmoqchi bo'lsak kelinglar birdaniga mana bu ko'rinishda chizamiz uning uchun men har doimgidek bu molekulaga yuqoridan qarashim kerak bo'ladi yuqoridan qarashim kerak bo'ladi natijada men qanday molekulani ko'raman olti a'zoli halqa to'g'rimi olti a'zoli xalqa va bu halqamizda mana bu uglerod e'tiboringiz uchun belgilab qo'yaman mana bu uglerod bizda bu yerda joylashgan aynan shu uglerod bizda metil guruhga bog'langan va metil guruh endi bizga yaqinroq joylashyapti shuning uchun men uni mana bunday ko'rinishda belgilayman bundan tashqari orqa tarafda joylashayotgan guruh bizda bu mana bu etil o guruh demak o etil desak ham bo'laveradi o etil guruh mana bu uglerodga e'tibor qaratsak bu yerda joylashgan uglerod bizda gidroksid guruhga ega va bu gidroksid guruh bizga yaqinroq joylashmoqda shuning uchun men uni mana bunday e belgilayman va wa vodorodni chizmayman natijada bizning mahsulotimiz tayyor bo'ldi endi mahsulot bilan boshlang'ich moddani solishtiraylik agarda mana bu uglerodning sterio kimyosiga e'tibor qaratsak bu yerda SH3 si guruh orqada joylashgan mana bu yerda esa SH3 si -ch oldinga chiqib turibdi va kislorodga e'tibor bering kislorod bizda oldinda edi endi orqaga chiqib turibdi -de. demak bu holatda to'liqligicha konfiguratsiya almashdi konfiguratsiya almashdi o'zgardi desam ham bo'laveradi -de. almashdi aynan mana bu uglerodda bu uglerodga e'tibor beraman bu yerda demak bizda oldingi tarafda kislorod mahsulotda boshlang'ich moddada ham kislorod oldingi tarafda demak bu holatda konfiguratsiya umuman o'zgarmagan demak aytish mumkinki agarda biz epoksid halqani h plyus ta'sirida ya'ni kislota katalizatorligida kuchsiz nukleofil bilan reaksiyaga kirishtirsak unda epoksid halqi ochilishi kuzatiladi bunda kuchsiz nukleofil kam gidrogenlangan ko'p o'rin o'rinbosarga ega bo'lgan uglerodga borib birikib aynan shu uglerodda konfiguratsiya almashadi va boshqa ugleroddagi konfiguratsiya o'z holicha qoladi